Xonadan ko'rsin, xonadan sohib sohibalarni hammasini tabriklaymiz. Yoshlar baxtli bo'lsin. Yulduzlar yarassin, o'g'il qizi ko'p bo'lsin. Hammani shunday to'ylarga yetirsin, baxtli bo'lsin. Hammangizda xonadonda shuni yaxshi to'y bo'lsin. Boshlar bilan boshlasin yoshlarimiz. Oh.
boylap ayağım. Söyle bana insanım kimi sever yarsan. Boy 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 ala göz boy boy boy. Kara göz boy boy boy. Ala göz gel bari ha kara göz gel bari. Ala göz boy boya boy. Kara göz boy boy. Ala göz gel bari ha kara göz gel bari. İyi gap buluşu mümkün amaz. İlimiz yurtimiz ardog'idagi ijodkor Hamzabek Madrimovni şahsan o'zlariga raqqosa qizimizga kattakon rahmat kelin kelishlarni bir bayramga aylantirib berdi. Avvalo assalomu alaykum aziz yildoshlar, yurtdoshlar, mahalladoshlar, oshno g'ayni qarindoshlar, dugona do'st sinfdoshlar, to'y sevar, bayram sevar, san'at sevar zamondoshlar. Demak sizlar bilan eng bir baxtli lahzalarimizni, necha yillik orzu qilingan, necha yillik kutilgan kelinni kelgan damlarda, kelin salom marosimlarida eng bir baxtli, mehr muhabbatli sulola. Albatta Ibragimovlar sulolasi, albatta Ismoilovlar sulolasi mana shunday baxtli kunlari, faizli oqshomlarda to'y bahona didor qarshilayapmiz. Bugungi baxtli kunlar eng avvalo Baxtiyor akamizga, mana shunday farzandlarning saodati, oniy lahzalar, baxtli kunlar muborak bo'lsin. Baxtiyor akamizni, Gulchehra onajonimizni mana shunday baxtli kunlar bilan, farzandlarni kamolot to'ylari bilan, xonadonlarga kelgan kelin bilan chin qalbimizdan butun san'at ahli nomidan muborakbod qilamiz. Kelinimiz kelarkan go'zal urf-odatlarimizni davom qildirar ekanmiz. Burunduk onalarımız, kelinchak kızımızı paylarıge payandazlar toşap, yüzlerden, kuzlerden öp karşı olasız. Kelinchak kızımızı, yengecanlarımızı payandazlar üstüge, kelin salam marasımıge acayip taranalar bile teklif kılamız. Hammalarıge toyla mübarek olsun. Baxtli kunlar xonadon egalariga, Baxtiyor akamizga, Gulchehra onajonimizga farzandlarning baxtli kunlari, xonadonlarga kelgan kelin to'ylar muborak bo'lsin, baxtli kunlar bilan tabriklaymiz. Kelinchak qizimizni kutib olamiz. To'ylar bilan tabriklaymiz. Baxtli kunlar bilan tabriklaymiz. Kaynanam, canım kaynanam, yakımlı sözleri, balım kaynanam,
Kelinimiz kelarken güzel urf-odatlarimizni davom qildirar ekanmiz. Momolarimizdan qolgan güzel urf-odatimiz qo'g'irchoqga alla aytish marosimi bor edi. Qo'g'irchoq o'shagan onajonimiz yaxshi niyat qilib, kelasi yil haqiqiy nevaralarga chevaralar yetkazsin degan niyat qilib qo'g'irchoqga. Qo'g'irchoqga alla aytamizmi? Yo kelin salomini boshlaver-ya. Aytamizmi alla? Uxladilarmi? Uxladilarmi? Ja yaxshi farzand degan lekin. Ikki og'iz allaga uxlab qoldilar. Onajon, endi olib kirib uxlatavering. Ja uxlab qolmasin. 9 oydanki tursin faqat 9 oydanki yana kelaylik. Alla bolamlab yaxshi kunlarga. Onajon tabriklaymiz. O'zingiz ham qo'g'irchoq degansiz, ona umringiz ziyoda bo'lsin. Bir qarsa ichib qo'yinglar onamizga, bir qarsa ichib qo'yinglar. To'ylar muborak bo'lsin. Onajon tabriklaymiz. Maxli kunlar muborak bo'lsin. Kelin posha yanga jonlar xush kelibsiz. Qadamlaringizga hasanotlar bo'lsin, poyi qadamlaringiz qutlug' bo'lsin. Ana endi yanga jonlar kelin posha tayyor bo'lsangiz, mana shu yosh ulug' insonlarimiz, ota-onalarimiz ijozat bersalaringiz, mana shu ota-bobolarimizdan qolgan go'zal urf-odatlarimiz kelin salomini boshlar ekanmiz. Ulug'larni eslab. Eng avvalo mana shunday baxtli kunlarga yetkazgan uchun sizdek samimiy insonlar bilan diydorlashganimizdan Allohga behisob hamd va sanolar aytamiz. Yangajon kelin posha, eng avvalo sizni bizni yaratguvchi Alloh taologa ta'zim salomlarni, hurmat ehtiromlarni bajo qilasiz. Avvalo azizlarimiz, yangajon kelin posha, sizni bizni yaratguvchi Alloh taologa ta'zim salomlarni, hurmat ehtiromlarni bajo qilasiz. O'zini o'zidan yaratgan egam. O'zini o'zidan yaratgan egam rizqimizni but qilgan qilmagan hech kim. Unga hamd va sanodir, unga har dam avvalo bizni yaratguvchi Alloh taologa egilib-egilib juhdan juhd salom. Ummatlardan qutlug' kalom. Yetkazgan abadiy saodat salom. İki dünya baxt İslam yetkazgan payg'ambarimiz İki olam sarvari Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga ham egilib-egilib juhdan juhd salom. Meros qilgan bizga sabru bardoshni, Allohni yo'lida to'kdi ko'p yoshni. Nolayi nolishi eritgan toshni odam otaga ham egilib-egilib juhdan juhd salom. Farzandlar baxtin tilagan takror farzand uchun ming g'amu anduh bor. Qarang, onajonlarimizda, momojonlarimizda momohavo ruhi bor, bari bashirat onasi bo'lgan momohavoga ham egilib-egilib juhdan juhd salom. Azizlarimiz, mana shunday baxtli kunlarimiz, yaxshi niyat istakli kunlarimiz, to'y xonalarimiz, kelin salomlarimiz bo'lar ekan, kelin salomimizni eng avvalosi mana shu sulolalardan o'tgan otajon onajonlarimizni, marhumalarimizni eslashlik har bir aziz insonimizni ham farzandlik qarzimiz, ham burchimiz, ham farzimizdir. Kelinglar azizlar, bugungi baxtli sulola, mehr muhabbatli sulola, Ismoilovlar sulolasidan o'tgan otajon onajonlarimizni eslaymiz. Eng avvalo mana shunday imoratlar qurganda duolar qilgan. Farzandlar dunyoga kelganda duolar qilgan. Nabiralar dunyoga kelganda duolar qilgan. Mana shunday baxtli kunlarga yetay, baxtli kunlarni ko'ray deya duolar qilgan. Lekin ming afsus, oramizdan juda bevaqt ketgan. Armoniy dunyodan armoniy ketgan ota-onalarimizni eslaymiz. Ismoil otamizni, Xolimmat otamiz, O'rozgul enalarimiz, Mayramjon enalarimiz, Aminboy otalarimiz, Poshchajon chichalarimiz, Omonjon enalarimiz, O'g'iljon ammalarimiz ruh poklariga ta'zim salomlarni, hurmat ehtiromlarni bajo qilasiz. Shu qatorda Baxtiyor akamizni padari buzukvorlari hamda volidai muhtaramalarini eslar ekanmiz.
Yusufboy otamiz, Bekajon enamizni eslaymiz. Bugun bu gallarda birinchi qatorlardan turib, qayin bobo bo'lib, qayin momo bo'lib rosa sevingan bo'lardi. Umrlar o'xshamas. Umrlar o'xshamas quyosh oy kabi. Piyolada sovigan yaxna bir choy kabi. O'tdilar, ketdilar, qaytmas oqar soy kabi. Yusufboy otamiz, Bekajon enamiz, qayin bobo, qayin momolar zurh poklariga ta'zim salomlarini bajo qilas. Shu qatorda onajonimiz Gulchehra onamizni, padori buzuqvorlari hamda volidai muhtaramalarini eslaymiz. Ular ham bugun bu gallarda birinchi qatorlardan turib, qayin bobo bo'lib, qayin momo bo'lib rosa sevingan bo'lardi. Dunyo ishi, sir-sinoat, hikmat ding, ular kimga katta edi, kimga esa teng. Bor bo'lsalarni yetibdi dunyo keng. Qadirdonlarimiz, Shomurod otamiz, To'xtajon enangizni, shu qatorda Gulsara chechamiz, Rimboy otamiz ruh poklariga ta'zim salomlarni, hurmat ehtiromlarni juftdan-juftdan bajo qilas. Hammalarga to'yilar baxtli kunlar muborak bo'lsin. Azizlarimiz, mana shu marhumlarimizga atalgan kelin salomimizni muxtasar qilarkanmiz, aytamiz. Ruhingiz mahshardan oromlar olsin. Xurlar haq nurdan ihromlar olsin. Sog'inib yashasak-da, sizni otajon, onajon o'ylamay tinch yoting. Bizni otajon, onajon deya mana shu marhumlarimizga atalgan kelin salomimizni muxtasar qilamiz. Ana endi yangi jonlar kelin poshsho sizlar bilan, bizlar bilan diydor qarshilayotgan baxti bor, baxtiyor insonlarimizga, baxtli, mehr muhabbatli sulola a'zolari, mana shu kunni hammadan ham ko'proq orzu qilgan, hammadan ham ko'proq kutgan aziz insonlarimiz, ota-onalarimizga, mana shu Ismoilovlar sulolasi jamiyiki a'zolari, soyi davlatlarimiz, otajon onajonlarimizga ta'zim salomlarni, hurmat ehtiromlarni bajo qilasiz. Kun qanchalik sovuq bo'lishiga qaramasdan yurak qalblarimiz isigandan isib, qaynagandan qaynab kelinchak qizimizni ta'zim salomlari, hurmat ehtiromlarini o'zgacha bir kayfiyatda kutmoqdamiz. Hamma yaqin insonimizga to'ylar muborak bo'lsin, baxtli kunlar bilan tabriklaymiz. Eng avvalo otamizga, Baxtiyor akamizga kelin salom aytar ekanmiz. Bugun Baxtiyor akamizni farzandini uylantirayotgani butun gurlanimizga, nafaqat gurlanimiz, balki butun Xorazm, balki butun O'zbekiston Respublikasiga ovozi, O'zbekiston Respublikasining barcha viloyatlaridan, qo'shni davlatlarimiz, qardosh respublikalarimizdan mehmonlarimiz kelib, go'zal urf-odatlarimizni, baxtli daqiqalarimizni guvohi bo'lishmoqda. Hammalariga to'yingiz muborak bo'lsin. Haqiqatan ham bugun Baxtiyor akamizni, Gulchehra onamizni xonadonlariga kelin kelganliklari juda bir fayzi tarzlarda boshlandi. Hamzabek Madrimovni shaxsan o'zlari kelib, vaqt ajratib, kelin kelishlarini bir bayram qilib bergan bo'lsa, Dilshodbek studiyasini tasvir guruhi ijodkorlari mana shu shodiyonamizni har bir daqiqasini tarix zarvaraqlariga muhrlashdi, davom qilmoqda. Eng avvalo Yo'ldoshvoy otamizga, Poshchajon enamizga kelin salom aytar ekanmiz. Sahardan oftobni uyg'otganlar, hayotning achchig'i chichigini totganlar, turmush tashvishlarini yelkasiga xo'p otganlar, Yo'ldoshvoy otamizga, Poshchajon onajonimizga ta'zimlarni qilas. Hammalariga to'ylar shodiyonalari, baxtli kunlar muborak bo'lsin. Ana endi xonadonda baxtli kunlar boshlab, to'ylar boshlab, kelinlarni olib kelib, xonadonni to'ldirib, baxtli daqiqalarda sevinayotgan Baxtiyor akamizni qaynotangizga kelin salom aytar ekanmiz. Baxtiyor aka, tabriklaymiz, baxtli kunlar muborak bo'lsin. Ismingiz jismingizga mos, hamisha baxtingiz yor bo'lsin. To'ylar bilan tabriklaymiz. Kelinni ta'zim salomlari, hurmat ehtiromlarini qabul qilib olasiz. Farzand uchun yonib kuyib kelmoqda. Farzand uchun yonib kuyib kelmoqda. Farzandiga mana yuz ko'rimiga ancha pullar qo'yib kelmoqda. Topganini uyga uyib kelmoqda. Qaynotangiz Baxtiyor akamizga ta'zimlarni qilasiz. To'ylar baxtli kunlar muborak bo'lsin. Ana endi onajonimizga navbat keldi, xudo xolisi. Gulchehra onamiz qishi o'rtasida bahorini qarshi olayotgan bitta kelinga bas kiymadim, ikkinchi kelinga ham bas kiymayman deya kelinlarini qabul qilayotgan Gulchehra onamizga kelin salom aytamiz. Farzand baxti onalarning qo'lida, rayhon unar ular yurgan yo'lida, jannatimiz kaliti onalarimizning qo'lida,
oltin kelinim keldi deya kelinlarni qabul qilayotgan Gulchehra onamizga qaynonangizga ta'zimlarni qilasiz. Qaynonamiz onajon deya yelib yugurib xizmatini qilasiz. Xudo xolasi duosini olasiz. Onajon, sizga ham baxtli kunlar muborak bo'lsin. Baxtli kunlar bilan tabriklaymiz. Ana endi shu qatorda ukangiz bor ekanlar, qayin ukangiz, Jahongir ukangizga kelin salom aytar ekanmiz. Salona borib sochlarini tarag'an. Qizlar o'tsa bir qayrilib qaragan. Aka, opa, endi meni qachon uylantirasiz deb so'ragan. Jahongir qaynukangiz ham ta'zimlarni qilasiz. Bugun Jahongirni quvonchlari cheksiz, chunki yo'l ochildi. Hammalariga to'ylar muborak bo'lsin. Burundiq ota-onangiz bor. Burundiq ota-onangizga ta'zimlarni qilar ekansiz. Burundiq ota-onang bor, so'zlari shirin. Qidirib borganda himmatini ko'rin, qo'shaqari baxtli, saodatli bo'lib yuring. Burundiq otangizga, Polatjon Burundiq otangizga, Dildoraxon Burundiq onangizga ta'zimlarni qilasiz. To'ylar muborak bo'lsin. Ana endi bizani shu yerga kelib xizmat qilishimizda sababchi bo'lgan Azimboy akamizga ta'zimlarni qilar ekansiz. Azimboy doingizga to'ylar muborak bo'lsin. Azimboy otangizga baxtli kunlar muborak bo'lsin. Ota desa oyini olib beradi. Doyi desa dunyosini beradi. Xudo xolasa har tazimizga 50 mingdan 60 mingdan beradi. Azimboy otangizga, Zivarjon onangizga ta'zimlarni qilasiz. Azimboyga tabriklaymiz. Salomatdan toshuvring borna baraka. Men taraf aylanib kelsangiz ham xafa bo'lmang, lekin. Albatta hazil, hazillashdik. O'zi bugun Baxtiyor akamizni, Azimboy akamizni xonadonlariga, to'ylariga pulga kelganimiz yo'q. Gap pulda emas. Pulni qanchaligida. Davom qilamiz. Shu qatorda Rim bergan otamizga ta'zimlarni qilar ekansiz. Hammalarga to'ylar muborak bo'lsin. Baxtli kunlar bilan tabriklaymiz. O'g'il qiz o'zitilgan qalb ardog'ida, g'unchalar termishlar hayot bog'ida nurvar ko'ksini sal chaprog'ida. Rim bergan otangizga, Tohirjon akamizga, Ranoxon chichamizga, Bekimmat akamizga, shu qatorda ota nazarmi? Ota nazar akamizga, O'rozbek opamizga, Naziraxon ammamizga to'ylar muborak bo'lsin. Ana endi dim osubiy odamlarga navbat keldi, xudo xolasi. Ammalarimizga kelin salom aytar ekanmiz. Kelin poshsho, ammalaringiz bor, mehr muhabbatli ammalaringiz bor, zolotoy ammalar bor, zolotoy ammalarga kelin salom aytamiz. Amma desa jonim degan, shu jonima molu dunyo degan, shu kelin qiza kelin saloma deb importni blatnoy podarkalar atkigan Nazira amma, Jamila amma, Bekajon ammalarga ta'zimlarni qilasiz. Madrim doyimizga, Maqsudaxon chichamizga, Endir otamizga, O'g'iljon xolajonimizga, bu ota-onangiz bo'lsa kerak menimcha. Hammalarga to'ylar muborak bo'lsin, baxtli kunlar bilan tabriklaymiz. Endir otamizga ham payg'ambar siylagan kuyov muborak bo'lsin. O'g'iljon onajonimizga ham nevara kelovlari muborak bo'lsin. Shu qatorda oyimjon yaqinlarimizga, O'rozvoy akamizmi? Sintezatormi? Nima deb yozib qo'yibdi? Intizormi? Intizorlariga. Intizor Ravshanbeklarga ta'zimlarni qilasiz. Shu qatorda Sharofat ammamizga to'ylar muborak bo'lsin, Yarash pochchamizga, Bahromboy pochchamizga, Azimboy doya Zivarjon chichamizga, Ergashbek doyimizga, Nasiba chichamizga, Davronbek pochchamiz, Karomat ammamizga ham to'ylar muborak bo'lsin. Qudrat akamizga, Miyassar chichamizga ham mana shunday shodiyonalar baxtli kunlari muborak bo'lsin. Hammalarni tabriklaymiz. Miyassar opa, sizga ham to'ylar muborak bo'lsin. Davom qilamiz. Yana qadirdonlar. Nemachon akamizga, Manzuraxon opamizga, Jasurbek akamizga, Dilhuzaxon chichamizga, Gulasal xolamizga, Farhodjon sohibaxonlarga, shu qatorda Rahmatjon Quvonchoylarga, Ahmadjonlarga ta'zimlarni qilasiz. Va albatta Anvarbek akamizga, Mehribon opalarimizga, xolajonlarimizga, Bonuxon yaqinlarimizga, shu qatorda Bobo Nazar qudami, Bobo Nazar quda, To'xtajon qudalariga ta'zimlarni qilasiz. Zarinaxonlarga, Humoyinlarga ta'zimlarni qilasiz. Baxtiyor quda akalarimizga, Omonjon quda opalarimizga, Otabek mehribonlarga, hammalarga to'ylar shodiyonalar baxtli kunlar muborak bo'lsin. Qudajonlarimiz, Yursinoy quda opalarimizga, Nasibaxon qizlariga, Nilufarxon kelinlari, Nilufar Dobbon deb yozib qo'yibdilarmi ularni? Shoiraxon kelinlari, sohibaxonlariga, hammalariga ta'zimlarni qilasiz. To'ylar shodiyonalar baxtli kunlar muborak bo'lsin. Baxtli kunlar bilan tabriklaymiz. Davom qilamiz. Yana qadirdonlar,
Allah'ın bergen kuday gelerimize, roza kuday balarımızge, bigecan mamalarımızge, sayyara kuday balarımızge, mahsucan kuday gelerimizge, taza gül enemizge, sardarbik kiyolarge gülhoya, kızlarge, anvarilerge, sarvarbik ciyenlerge tazımlanıklas. Hammalarge tuyla mübarek olsun, mahlik kulla bilen tabir ediyemiz. Ara indi kaynağımız Mansur Bey ekemize nöbet geldi kuday halası. Mansur Bey ekemize gelin salam aytarkenmiz. Bu toy aslı ularning ham toyidir. Har bitta nom har bir sir. Ta'zim salomlarni ko'rib boshlari ko'klarga yetadaxir. Mansurbek akamizni qaynog'amizni ta'zimlaniqlar. Shu qatorda ovsiniz bor ekanlar. Sulton poshsha ovsiningizga ta'zimlaniqlar ekansiz. Ikkinchi qaynona deb yozib qo'ydilar bularni. Muhabbat bog'ida gullar teradi. Shu bugundan sizni ovsin singlim deya biladi. Ertadan xudo xolasa Kapkir, ketmon, supurgilarni sovg'a qiladi. Avsuningiz Sulton Poshsha opangizni ta'zimlarni qilasiz. Chechamizga to'ylar muborak bo'lsin. Kelin Poshsha 180 gradusda yangilavering to'ydan keyin shuni qo'llatasiz xudo xolasi. Javohir, Mahliyo, Muhammadali ukalarga ta'zimlarni qilasiz. Zohidjon xudo akalarimizga, Muyassar xudo opalarimizga, Izzatbek akalarimizga, Firuzaxonlarga, shu qatorda Shohruxbeklarga, Shohruxxon deb yozib qo'ydilar. Shohruxxonlarga, Faridaxonlarga ta'zimlarni qilas. Rimberg akamizga, Mahmudjon Dobbon akalarimizga, Gulummat akalarimizga, Rustamboy, O'ktamboy akalarimizga, Madrinboy, G'ulomboy akalarimizga ta'zimlarni qilas. Hammalariga to'ylar muborak bo'lsin, baxtli kunlar bilan tabriklaymiz. Beknazar, shu qatorda Shahnozami? Shahnozaxon, Bekzod beklarga, Shohsitaxon Alishirlarga, Amirbek, Lazizaxonlarga, Zulayho qudobolarimizga, Saporvoy qudoyagalarimizga, Rayxonoy, Maqsudaxonlarga, Rahatoy opalarimizga, Tursunboy qudoyagalarimizga, Azizaxonlarga, Umidjonlarga, Ulug'beklarga ta'zimlarni qilas, Maqsudjon akalarimizga ta'zimlarni qilas. Rossiyadagi Doniyorbek doimimizga, Munira chichamizga, Diyorbek, shu qatorda kim Dildora alami? Dildoraxonlarga ukalarga ta'zimlarni qilas. Dostonbek Oygul oylarga, Muxlisaxon ukalarga ta'zimlarni qilas. O'tkirbek doylarimizga, Maftunaxon chichalarimizga, Mohinur Shahrizodalarga ta'zimlarni qilas. Umidjonlarga, Alijon Asadbeklarga, hammalariga ta'zimlarni qilas. To'ylar baxtli kunlar muborak bo'lsin. Baxtli kunlar bilan tabriklaymiz. Yangi jonlar kelin poshlar charchamadizlarmi? Xudo xolasa oz qoldi. 98 bit qaldı. Hazırlaştık. Uzaq bilen 4 saatqa bolamız. Davam qalamız. Yine qadirdonlarımız. Şerali Şerzad Beyükelerge tazımdan ıqlas. Dilrabaxonlarga, Jamol Bek Potchamıza, Oğulcan, Muhabbat, Davlat Bek Kudaykelerimizge, Marhabaxon Asad Bek Potchalarımızge, Durdonaxon, Valijonlarga, Nasibaxon Farhodjonlarga, Gulbahor Farhodjonlarga, Hamzabek Firuzaxonlarga, Muyassar xolamizga, egam bergan doyimizga, Rajabboy, Olimboy doylarimizga, Ranaxon chichalarimizga, Ulug'bek, Umarbek, Sanatbek, Mohimjonlarga, shu qatorda Ergashbek, Go'zal oila, Salomatxon, Mohidil chichalariga, Sobirjon, Saporvoy akalarimizga, Xoytkuloy chichalarimizga, Komiljon, Baxtiyor, Davronbek, Ravshanbek, Javlonbek, Jasurbek akalarimizga, Muhabbatxon, Zavrajon, Aminaxon yaqinlariga, shu qatorda hamma yaqin insonlarimizga ey katta rahmat. Boya hazillashuvdim lekin tushungan odamni sadaqasi ketsin arziydi. Aminboy akamizga ta'zimlarni qilas. Kiyo bolamizni ukalari singillariga ta'zimlarni qilas. Hammalarga to'ylar muborak bo'lsin, baxtli kunlar bilan tabriklaymiz. Fatimaxon, Zuhraxonlarga ta'zimlarni qilar ekan, sochlari gajak-gajak, ertandun sovchigajak, xudo xolasa ular ham go'zal kelin bo'lsak. Singillarizga, Fatimaxon, Zuhraxonlarga, Barchinoylarga, Asadbek, Asadulla, Asrorbek, Abrorbek, Behruzbek, Jasminaxon, Ismoiljon, Ibrohimjon, Shohjahon, Zilolaxonlarga ta'zimlarni qilas. Hammalarga to'ylar muborak bo'lsin, baxtli kunlar bilan tabriklaymiz. Ozodboy akamizga, Sobirjon akalarimizga, Gulsaro opalarimizga, bo'lalari, chichalari, Hamidjon akamizga, Jamshidbek yaqinlariga, hammalarga, Jamilaxon chichalarga ta'zimlarni qilas. To'ylar shodiyonalar, baxtli kunlar muborak bo'lsin. To'ylar muborak bo'lsin.
Tamam kılamız. Kaynatamızı kadırdan dostlarına gelin salamaytamız. Her neyden üstündür namısı arı. Yaşaydı işleydi hamma katarı. Pir ve devlettir barca dostu yarı. Kaynatamızı ziyafattaş dostları. Şamurat egemize, Şükürcan apamıza, Kural ege, Akılcan apamıza, Zafer Bik, Arzugül, Azad vay Gevharcan, Nazire hanlarige, İbrahim canlarige, Kural vay egelerimiz, Gülçihur apalarımızge, Bahtiyar ege, Zavrıcan apalarımızge tazimlendi kılaz. Şu katarda yine kadırdağlarımız, Seyyara ağaynesige, ağayn apalarımızge, Madiyar, Manzura hanlarige, İlyas Bik, Dinara hanlarige, Serdar Bik, Roza han yakınlarige, Çiçelerimizge tazimlendi kılaz. Hammalarga to'ylar muborak bo'lsin. Do'stlar, baxtli kunlar muborak bo'lsin. Baxtli kunlar bilan tabriklaymiz. Ana yana yelib yugurib xizmatda turgan qo'shni jonlarimiz, yon qo'shni, jon qo'shni bir-biriga mehribon qo'shni, qo'shni jonlarimizga navbat keldi. Xudo xolasa qo'shnilarimiz ham o'zi 48 bet ekan. Qo'shiq aytsa qo'shilib kulsalar kulgun, har qo'shnini piri kamol deb bilgin, hurmat aylab har ko'rganda assalom deb egilgin qo'shni jonlarimiz. Madri moykamizni yaqitchon opamizni Halilla ekemize, Gevharcan apamıza, Bahtiyar, kim mi? Seyyara mı? Bahtiyar, Seyyara hanlarge, Narımmat, Seyyara hanlarge, Narımmat, Miyasar apalarımızge, Kuralva eke, Seyyara apamıza, İlhamma eke, Şirnay apamıza, Hamdanma ekemize, Malahat apamıza, Hamra ekemize, Münevvar apalarımızge tazimlanı kılaz. Yine koşunu canlarımız, Azimma ekemiz var ekele, Uyurda, Kadırdan ekemiz, Azimma eke, Koşunu bakli gülleri sizge hem mübarek olsun, Halbige apamızı hem tabiriliyimiz. Yaxshi bo'l, el yaxshi deb aytsin kelin. Elni naqshi ham ko'rki deb aytsin kelin. Xizmatlaring, hurmatlaring keliningdan qaytsin kelin. Azim boy akamizni, Xolbek opamizni, Otabek aka, Rano opamizni, Sobirjon akamiz, Darmonjon opamizni, Xaytvoy aka, Dilorom opa, Baxtiyor aka, Gulbahor opalarimizga, shu qatorda Dilnozaxon, Maqsudjonlarga, Umidjon, Sharofatxon, Mahmudjon, Zamiraxonlarga, Gulummat muhabbatlarga, Samandar, Zumradlarga, Hamidjon, Gulnoraxon qo'shnijonlarga ta'zimlarni qilasiz. Hammalarga to'ylar, shodiyonalar, baxtli kunlar muborak bo'lsin. Baxtli kunlar bilan tabriklaymiz. Davom qilamiz. Yana bor xudo xolasi. Devam kılamız. Kelin başa ana indi Xudo xolasa dim asobi adam navbat keldi. Kiyov to'ramiz aytamiz. Shu lahzadan yo'ldoshingdir, yoringdir, yoring ammo butiringdir, boringdir, homiying, arsloning ham sardaringdir. Kiyov aytingiz, Jorabek joningizni bir marta ta'zim qilasiz. To'ylar muborak bo'lsin. Kelin pasha, kiyov aytadi desa dim boshqacha egilasang. Mayli. Jorabekka molu dunyo yig'ib beringsiz. Har kun tongda anor suvini sig'ib beringsiz. Yaxshi ko'rsangiz, sevsangiz 15 o'g'il, 15 qiz tug'ib beringsiz. Ketis Jorabek joningizga yana bir marta ta'zim qiling kelin qiz. To'ylar muborak bo'lsin. Aytadilar, bizlar bu yerda to'ramiz, kelincha qiz xizmatingni endi ko'ramiz. Kimsizlar desa, kiyov joramiz deb turgan kiyovimizni do'stlari. Doniyorbek, Oybek, Izzatbek, Xursandbek, Navruzbek, Surojbek, Sherifboy, Faruxbek, Sanatbek, Jasurbek, Jahongir, Amirbek, Madiyor, Otabek, G'ayratbek, barcha bek do'stlarga ta'zimlarni qilasiz. Hammalariga to'ylar, shodiyonalar, baxtli kunlar muborak bo'lsin. Mart inson eliga bunchalik yoray, erkish nomusi g'ururi oray, shu elda to'y bo'lsin. Har kuni boray elimiz ilog'alari, Mahmudjon akamiz ham ta'zimlarni qilas. Osh damlasa asaldan ham o'tirgan, oshpaz bo'lib el ishonchin bitirgan oshpaz akalarimiz ham ta'zimlarni qilas. Yaxshi kunda Soz qilar, raqqosasi noz qilar, elimiz yurtimiz ardog'idagi ijodkor Hamzabek Madrimovni shaxsan o'zlariga sozandalar ansambli raqqosa qizimizga va ovozimiz yetdimas 27 mahallada yetishdan yaqin yordam bergan ovoz operatorlari Mahmudjon og'amizga, Otabek do'stimiz ham ta'zimlarni qilas. Bir san'atni asir qilgan, ushbu shodiyonangizni yorqin va sifatli tarzlarda tasvir qilgan Dilshodbek studiyasini barcha tasvir guruhi ijodkorlariga, rahbarlari Dilshodbek akamizni shaxsan o'zlariga, Umidjon do'stimizga, Akbarjon do'stimizga, hammalariga operator yigitlarimizga, montaj ustalariga, hammalariga ta'zimlarni qilas. To'ylar baxtli kunlar muborak bo'lsin. Bo'ldimi, hech kim qolmadimi? Qolmading. Men qoldim-ku. Men shoir emasman, emasman baxshi yangajon kelin poshsha, menga ham ta'zim bera qo'ying yaxshi. Ko'p yashang, hamisha mana shunday yaxshi kunlarga, to'ylarga hamroh bo'ling.
Salam açsak ta azanadın devam edecek. Yenge bir gelin çıkan kemiğini yaman görüp tas yiyecek. Kimedir salam aittık, kimedir ait almadık. Tayak indimizde başlasınca. Toktan toktan. Kıyadır hani. Tayak indimizde başlasınca. Hiç kim kalmaz deyip optuman ait almaz. Kap git gelle. Kafam isla şu optumun içinde. Bari dizle. Esas şu toyga ki gene kime gene. Hizmet yit gene yitme gene. Şu ekemizden bir tezim kılın. Esas şu toyga ki gene kime gene. Hizmet yit gene yitme gene. Oturgana turgana yugurgana yurtgana oydaga hayıldaga iştege biştege hov. Bu kilin salanda benim atım çıkmadı. O kilin bana tezim bilmadı. O deyip hafı bulut oğun. Dost diyarlarımız dayı hala emmege. Hullas hamme hammege tezim kılasız. Hap git gelle. Hafı misle şu optun içinde bari izle. Ana yendi yenge canla kilin paşa. Şunun bilen kilin salamızı. Repetit ses tamam. Kilin salamızı başlasakan boladı yendi huda halisi. Elbette hazırlaştık. Kelinçe kızımız, yenge canımız bildirilgen hurmat ve ihtiram için barcha mehmonlarimiz nomidan teşekkür izhor qilamiz. Ana endi 10 qadamlar bilan, ohista qadamlaringiz bilan ostonasi Oltin Yuldagi tashrif berasiz.